سكينة. بلاخمون توشه، مؤلف فيروزة سالخوجايفا. Kuyov navkarlar uzun ko'chamizning boshidan qiyqirib o'ynab kelar. Karnay surnay, nog'ora sadolari quloqni qomatga keltirar. Kelinlik libosimni kiygancha dugonalarim hamrohligida ikkinchi qavat derazasidan kuzatib o'tirardim. Hademay, fotosessiya boshlanadi. Mana nihoyat kuyov keldi. Dugonalarimning kuyov chiroyli ekan degan pichirlashlari ostida salom qildim. Guldastani olib titrayotgan qo'llarim bilan kuyovning tirsagidan tutib, zinalardan tushib borar ekanman. Kimdir baland ovozda yor-yor qo'shig'ini qo'yib yubordi. Otajonim zinaning birinchi qavatida ikki ko'zi yoshga to'lgancha meni kuzatib turar. O'pkam to'lib borardi. Otam peshonamdan o'pdi. Men esa mahkam quchoqlab oldim. Mandan rozi bo'ling dadajonim. Roziman qizim. Roziman. Ko'z yoshlari ko'ylagimni xul qilgan otamning bag'ridan chiqishim bilan bir xil kostyum shim kiyib olgan ukalarim dotlab yugurib keldi. Ayniqsa Asror ketmaysiz deb yig'lar. Opamni qo'yib yuboring deb kuyovni urar, qo'limdan tortqilar. Abror esa qo'llarini yuzini berkitgancha xo'ngrab yig'lar edi. Ortimdan yig'lab qolgan ukalarimning yig'isini karnay surnay ovozi bosib ketdi. Xayr mehribonlarim. Xayr eng beg'ubor damlarim. Xayr bolaligim. Hashamatli to'yxonaga kirib borar ekanman. Kelin yangi bo'lib yurgan kelinoyimning ko'rsatmalariga amal qilar edim. Mashhur qo'shiqning jarangidan quloqim eshitmas, og'ir ko'ylagimni ko'tarib charchagan vujudim qaltirab turar, tusmonlab yurardim. Salom qiling, qaynonangiz. 3 marta salom qildim. Uydagilar aytishi bo'yicha qaynonam oldimga kelishi, men bilan ko'rishi lozim edi. Boshimni ko'tarib qimirlamay turgan qaynonamni zo'rg'a tanidim. Tavakkal. O'zim yurib borib quchoqlab oldim. O'sha birinchi marta ko'rishganimizdagidek qattiq qo'llar bu safar ham meni quchmadi. Yelkamga qoqib qo'ydi. To'y o'tdi. Salom o'tdi. Endi men shu xonadonning yangi a'zosi edim. Onamning 3 oy quloqimga quyishga harakat qilgan, to'ti qushdek takrorlagan gaplari ta'sirida harakat qila boshladim. Yangi oilangdagilarni barchasini birdek yaxshi ko'r. Ular turmush o'rtog'ining eng yaqin odamlari, xo'jayining esa sening eng yaqining. Men turmush o'rtog'imni telbalarcha sevib qolgandim. Umar xo'ja akam ishga ketsalar kiygan ko'ylaklarini berkitib hidlar edim. Yonimda bo'lsalar, mahliyo bo'lib ko'zimni uzolmayman. Endi o'ylasam, onam ham bir og'iz shirin so'z gapirmagan otamni shunday sevgan ekan. Ularga otamga xizmat qilish, yonlarida o'tirishning o'zi katta ne'mat bo'lgan ekan. Quymoq tayyorlashni yomon ko'raman. Qiyin emas, mayda ish, vaqtingizni oladi. Har bittasining qizarishini kutib, teskarisini ag'darib, bitta-bitta laganga solar ekanman. Ichiga qiymalarni ham solib o'rab keta boshladim. Choy qaynadi, gazni pasaytirdim. Dasturxonga sariyog', pishloq, go'sht mahsulotlarini chiroyli qilib kesib joyladim. Xayriyat, ulgurdim. Buvajon bilan buvijon o'z xonasida ovqatlanishar ekan. Ularga har bir narsadan alohida solib, patnos ko'tarib ketayotsam, oyjon kelib qoldilar. "Hay to'xtang, nima olib ketyapsiz?" Keyin patnosdagi ayrim narsalarni olib qolgach, "Bo'ldi, olib ketavering," dedilar. "Oyjon, turaversan, yeyishmasi qaytib keladi," dedim. Oyjon shunday qaradilarki, umrim bino bo'lib bu zaharli nigohlarni ko'rmaganman. Ular keksa odamlar. Oshqozoni og'risa, siz yugurasizmi? Onangiz buncha ham dono qilib tuqqan ekan. Uzr oyjon, bu yog'ini o'ylamabman. To'g'ri aytasiz. Bu bilinchikka soda qo'shganmisiz? Bitta tishlab qaytarib qo'ydi oyjon. Ha, ozroq. Essiz shuncha masalliq. Bemazani 5tasi bo'pti. Kim yeydi endi buni? Uzr oyjon, uyda shunday tayyorlar edim. Bilmabman. Keyingi safar qo'shmayman. Avval qaynotam, keyin turmush o'rtog'im dasturxon atrofidan joy oldilar. Choy uzatdim. Umar xo'ja akam piyola uzatgan qo'limni qo'shib ushlab olgandek bo'ldilar. Qarasam, kulib turibdilar. Bir vaqtning o'zida har ikkimiz ham boshqacha nigohni his qildik. Oyjon qovog'ini uyib olgan edilar. Quymoq erkaklarga yoqdi. Bitta qoldirmay yeb qo'yishdi.
Qaynotam ishga ketayotganlarida qaynonam loqal o'rnidan qimirlab ham qo'ymadi. Oshxonadagi televizor baland ovozda oyjonni o'z domiga tortib ketgan edi. Otamning oyoq kiyimlarigacha o'nglab, bog'ichlarini yechib qo'yadigan, bir umr ishga darvozani o'zi ochib, o'zi yopib kuzatgan onamni esladim. Qaynotam ota-onasi turadigan xonada ancha qolib ketdi. Men ham turmush o'rtog'imni oyimga o'xshab izzat bilan kuzatib kirdim. Menga qarang, buncha yeringizni oldida jilpillaysiz. Uyati bo'ladi. Sal o'zingizni bosib oling, degan gap bilan qarshi olindim. Nazarimda hech ham uyat ish qilmagandim. Shunchaki ayollik burchimni bajargandim xolos. Men havas deb o'ylagan kelinlik vazifalari juda ham og'ir ekan. Ertalab barvaqt uyg'onish, hovli supurish, nonushta tayyorlash, hammaning ko'nglini olish, tushlik, kechki taom pishirish, idish-tovoqlarni yuvish, ikkita yoshi ulug' insonning xizmati ham bir edi-yu, oyjonning ko'nglini topish ham bir edi. Buvajon bilan buvijon u qadar qari emas, ammo negadir deyarli alohida yashar edilar. Qaynotam ishdan kelishi bilan ota-onasining oldiga kirar, yarim kechagacha gaplashib o'tirar. Ba'zan ularga choy damlab berayotganlarini ham ko'rib qolardim. Shunaqa paytda chopib borsam, "Qo'ying bolam, ota-onamning xizmatini qilish mening burchim. Sizga ham yordam bo'ladi" deb ruxsat bermas edilar. Kun bo'yi ularning xizmatini og'rinmay qilar. Duolarini olish o'zimga ham yoqar edi. "Oyjon, shu yakshanba Saodat bilan aylanib kelsak maylimi?" Umar Xo'ja akam kecha bergan va'dalari bo'yicha shahar aylantirgan olib bormoqchi edilar. Ikki ko'zim qaynonamda. "Yo'q. Bu hafta Komila opang keladi." Keyinchalik ham nimaga ruxsat so'rasak, shunga o'xshash javobni olar edik. "Saodat, xafa bo'lma, bir kuni ilojini topaman" dedilar yolg'iz qolgach Umar Xo'ja akam. "Menga siz yonimda bo'lsangiz bo'ldi. Boshqa hech narsa kerakmas" deyman ularning ko'nglini ko'tarish uchun. Aslida ham shunday edi. Qaynotam beozor, oq ko'ngil, ota-onasiga mehribon, birovga qattiq gapira olmaydigan inson. Qaynonam teskarisa, doim norozi. Qaynota qaynonasi bilan ochilib gaplashmaydigan, hamma narsaning yomon tomonini ko'radigan, odamlarni boshdan oyoq kuzatib, o'zini ularga baho berishga yaratilgan deb hisoblaydigan ayol. Buvajon buvijonlar bir olam. Namozxon, duogo'y, arzimagan xizmatimga uzundan uzoq duo qilishar. Qaynotam faqat ular uchun olib keladigan ne'matlardan menga ham ilinib o'tiradilar. Umar Xo'ja akam g'amxo'r, beg'ubor, samimiy inson. Bu oilada bitta oyjon boshqacha edilar. Nazarimda atrofdagi shuncha samimiy insonlar ham birgalashib bitta odamni o'zgartira olmagan. Shuning uchun ham yolg'iz tashlab qo'ygan edilar. Lekin men oyjonni ham barcha yaxshi ko'raman. Axir shunday o'g'ilni tug'ib, voyaga yetkazgan shu ayol bo'ladi. Sezaman. Oyjon o'g'illarini mendan qizg'anadilar. Shundoq o'g'illari bo'ladi-ku, qizg'anmaydilarmi? O'zi televizor ko'rishni yoqtirmayman. Teleseriallarga ham toqatim yo'q. Qandaydir hayotiy emasdek, yoki faqat yomon narsalarni ko'rsatadi. Axir bunday bo'lishi mumkin emas. Dunyoda yomonlardan yaxshilar ko'proq barbar. Xullas, barcha ishlarni bajarib bo'lgach ham oyjonning oyoqlarini uqalab, ularga choy damlab, yarim kechagacha yonlarda o'tirishga majburman. Yana tong sahardan uyg'onishim kerak. Keyin hammasi boshidan boshlanadi. Bir oyda bir marta ota-onamni ko'rgani boraman. Oyim uzoq bag'riga bosadi. Aylanib kelib yuzlarimdan o'padilar. Dadam xuddi men och qolgandek hali kabob pishiradilar, hali osh damlaydilar. Ammo men uyga ketgim kelaveradi. Turmush o'rtog'imni bir kunda sog'inib qolaman. Oyim negadir mening bu muhabbatimdan qo'rqadilar. To'yimizning 2 yilligi bo'lgan kuni Umar Xo'ja akam tilla zanjir sovg'a qildilar. Soddaligim qursin. Taqib olib xizmat qilib yuraveribman. Sabri chidamagan oyjon oxiri yorildilar. "Hay, bo'yningizdagini qayerdan oldingiz? Avval yo'q edi-ku. Kecha to'yimizga 2 yil bo'lgani uchun o'g'lingiz olib kelibdilar" dedim sekin. To'g'risini aytsam, oxirgi paytlarda oyjonning har bitta gaplardan qo'rqadigan bo'lib qolganman. "Qaysi xizmatlaringiz uchun olib kelibdi? 2 yilda 2 ta bola tug'ib beribsizmi?" Yuragim muzlab qoldi. Bo'ynimdagi taqinchoqni asabiy aylantirayotgan barmoqlarim ham muzlab qolgandek bo'ldi. "To'g'ri aytibdilar. Buni taqishga haqqim yo'q. Hali bu taqinchoqqa munosib emasman." Boshim egilib qoldi chamasi. "Nega shumshayib turibsiz? Qozondagi yog' yonadi hozir. Voy, uzr oyjon." To'yimizga 3 yil to'lganda ham bizda yangilik bo'lmadi.
Endi buva buvijonning duolari bizga farzand so'rash bilan boshlanib, shu bilan tugar. Oyjonning kesatiqlari kuchaygan, o'zimda aybdorlik hissi ortib, bo'ynim yanada egilgan. Onamning xavotirlari ko'paygan edi. Va nihoyat qaynonam doktorga ko'rinishimga, to'g'rirog'i, o'zi olib borib kelishga ko'ndi. Analizlar, turli tekshiruvlardan keyin qog'ozlarni sinchiklab tekshirayotgan shifokorga qarata, "Doktor, to'g'risini ayting, kelinim tug'adimi yo'qmi o'zi?" dedilar. "To'g'ri, men avvallari bola edim. Buning ustiga onamning cheksiz chegarasiz mehri bilan katta bo'lgan. Shu sabablimi bunday gaplarga uncha e'tibor bermas. Endi ulg'aydim chog'i. Ochiq oshkori yuzsizlikni ko'tara olmay qolishdan qo'rqa boshlagandim." Umid bilan doktorga qaradim. "Xola, shifokor ham oddiy odam, xudo emas. Keliningiz davolanadi. Bu ancha vaqtni olishi mumkin. Sabr qilasiz, davolatasiz, farzandligi bo'ladi, xudo xohlasa." Shifoxonadan kayfiyatsiz chiqdim. Shifokor umid bergan bo'lsa-da, qaynonamga qarashdan qo'rqardim. Oyjon shifoxonaning uzundan uzoq yo'laklarini piyoda bosib o'tayotganimizda ham, taksida ketayotganimizda ham churq etib og'iz ochmadilar. Qayerdadir o'qigan edim. Ushqoq odam jim bo'lib qolsa, ichida zahar to'planayotgan bo'ladi. Bu jonga doktor nima degan bo'lsa, oqizmay tomizmay yig'lab aytdim. "Bolajonim, endi sizga qiyin bo'ladi. Ichingizga tosh solasiz. Nodira besabr sizga ko'p azor beradi endi. Menga qarang. Sizga yana bir yil vaqt. Tug'masangiz, bu uydan ketasiz. Bolamning umrini zoya qilmang. Tushundingizmi?" Oyjonning talabidan yengil tortdim. "Xayriyat, bir yil. Bu ancha katta muddat. Xudo bersa ajabmas. Alloh meni suyganimdan ayirmasa bo'ldi. Bir yil emas, 2 yil o'tdi. Bu orada COVID degan balo kelib, birin-ketin duogo'ylarim bu jon buvajon olamdan o'tdi. Maqtanish emas, lekin shu aziz insonlarni o'zim parvarish qildim. To so'nggi nafaslarigacha xizmatlarini qildim, duolarini oldim. Ulardan so'ng uyimiz huvillab qoldi. Oyjon o'sha-o'sha. Ba'zi narsalarga ko'nikib, moslashib yashash mumkindir. Lekin dilozorlikka chidash juda qiyin edi. Dilozor bilan yashash o'zingni kun sayin yemirib borish, ado qilish ekan. Ayniqsa aybing bo'lsa, ayniqsa o'sha odamning farzandini joningdan ortiq sevsang-u, ipsiz bog'lab o'tirgan bo'lsang. Men ham endi yosh bola emasdim. Yoshim 22 ga to'lgan. O'zimdan 8 yosh katta turmush o'rtog'im 30 yoshga qadam qo'ygan edilar. Xo'jam ishdan bir vaqt qaytdilar. 5 yilda birinchi marotaba oyjondan ruxsat so'ramay ortlardan yotog'imizga kirib bordim. Kiyimlarni almashtirishga yordam berdim. Keyin yonma-yon o'tirdik. Aziz yelkalarga boshimni qo'yar ekanman, chakka sochlarining oqarganiga ko'zim tushdi. Yillar buncha beshafqat bo'lmasa, taqdirim buncha achchiq, peshonam buncha sho'r bo'lmasa, shunday yigitni baxtsiz qilishga nima haqqim bor? "Xo'jam, xo'jonim, men keta qolay endi. Oyim chaqiryaptilarmi?" Indamadim. "Baribir ketolmayman-ku. Bu kishidan ayrilgan kunim o'lib qolaman-ku. Bir kun ko'rmasam telbaga o'xshab yuraman-ku. Allohim, nimaga kichik qalbimga buncha katta, buncha ulkan ishq solding? Shuncha muhabbat bergan Qodir ekam, endi o'zing kuch ber." Ertalab yomg'ir yog'di. Oshxona derazasidan yomg'irga qarab turar ekanman. Oyjonning "Hay, nima qilib turibsiz? Otlaning!" degan hayqirqilardan cho'chib tushdim. Bu ovozdan yuragimni oldirganman. "Qayerga boramiz?" "Ochiq mozorga. Uyingizga borib kelamiz." "Biznikiga?" Oyim yig'in qilayotgan ekanlarda, tez kiyinib chiqdim. Darvozadan chiqsak, taksi kutib turgan ekan. Yo'l bo'yi bir og'iz ham gaplashmadik. Darvozamiz yopiq ekan. Ancha taqillatib qoldim. Yomg'ir yog'ar, o'zimdan ham ko'ra oyjondan xavotirda edim. "Panaroqda turing," deyman qayta-qayta. Xayriyati, eshik ochilib, boshiga nimcha tashlagan onam ko'rindi. Shu yomg'irda ham onajonimning rangi o'chib ketganini sezdim. "Assalomu alaykum, Nodiraxon opa. Kelinglar, xush kelibsizlar." Mendan avval narroqda turgan qaynonamga quchoq ochib bordilar. "Eson omonmisiz? Yomg'irda turmang, opajonim, uyga kiring. Mana qizingiz. O'g'limning baxtini bog'lamasan. O'zingiz farosatingiz bilan olib ketarsiz deb kutdim.
qo'lidan bitta ish kelmaydi. 5 yilda ham domimga tushmadi. Endi olib qoling. Qaytib biznikiga olib bormang. Men o'g'limni uylantiraman. Qaynonam taksiga javob bermagan ekan. Shu gaplarni aytib mashina tomonga yura boshladilar. "Yo'q!" dedim u dod solib ortidan yugurdim. Mashinaga bir qadam qolganida yetib oldim. Tiz cho'kib oyoqlarini quchdim. "Oy jonim, meni tashlab ketmang. Men o'g'lingizsiz yashay olmayman. O'lib qolaman. Meni tashlab ketmang, iltimos." Dod solib qaynonamning etaklarini o'pib yolvorib tiz cho'kib yig'ladim. Qaynonam mening changalimdan chiqolmas, yo'lqinar. Oxir oyimga qarab baqirdi. "Oling qizingizni." Oyim meni ajratib bag'riga bosdi. Mashina sekin yurib ketdi. Oyimning qo'lidan chiqib, yomg'ir ostida mashinaning orqasidan yugurib ketdim. Ehtimol shu tosh qalbli ayolning men g'aribaga rahmi kelar.